Bugun dalalarimizda lokatsion g'alla 2022 mavsumi boshlab yuborilgan. Mamlakatimizning barcha hududlarida mirishkorlar pishib yetilgan boshoqli don ekinlarini o'rib yig'ib olish ishlarini uyushqoqlik bilan olib bormoqdalar. Ellikqal'a tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezov va Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Rustam Saparbayevlar tumandagi ushbu g'alla o'rim yig'im jarayonlari bilan yaqindan tanishdilar. Tumanning Qirqizobod ovul fuqarolar yig'ini hududidagi Rozimboy bobo va Karimboy bobo fermer xo'jaliklarida bo'lgan tuman hokimi va Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari ushbu fermer xo'jaliklarida olib borilayotgan o'rim jarayonlarini ko'zdan kechirdilar va fermer xo'jaliklari rahbarlari o'rim yig'im mavsumida ishtirok qilayotgan kombayn haydovchilari bilan suhbatlashib, har bir pishib yetilgan boshoqli donni nesnobut qilmasdan tez orada o'rib yig'ib olish bo'yicha tavsiyalarini berdilar va kombayn haydovchilariga bir qop un hamda oziq-ovqat mahsulotlarini topshirdilar. Ma'lumot uchun hozirda g'alla yig'im o'rim ishlarini sifatli va qisqa vaqtlarda yig'ishga yordam berayotgan kombayn haydovchilarining har biriga bir qop un va 5 litr o'simlik yog'i berilmoqda. Oziq-ovqat mahsulotlari esa g'allachilik klasterlari tomonidan ajratilmoqda. Ellikqal'a tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezov va Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Rustam Saparbayevlar tumanda qishloq xo'jaligida amalga oshirilayotgan boshqa ishlar bilan ham tanishdilar. G'o'za tarbiyasi bo'yicha hududdagi fermer xo'jaliklari rahbarlariga tavsiyalar berdilar. Shuningdek, aholi xonadonlarida ham bo'lib, ularning tomorqalarida yetishtirilayotgan poliz va sabzavot mahsulotlarini ham ko'zdan kechirishdi. Ellikqal'a tumanida qishloq xo'jaligi masalalariga alohida e'tibor qaratilgan bo'lib, bu bo'yicha ishlar uyushqoqlik bilan davom etmoqda.